to uylanguncha yo turmushga chiqqunlaricha aka uka opa singillar bir uyda yashashadi bir qozondan ovqat yeyishadi ota onani uyiga hamma sig'adi ammo ota ona o'tganlaridan keyin hamma uy joyli bo'lgan lekin hammani boshini keyin qovushtirish qiyin bo'lib qolar ekan ota ona o'tgandan keyin sekin sekin ota yurtga ota uyga borishingiz ham sekinlashib borar ekan aka singillar ukalar opalar bilan ko'rishish ham o'ziga yarasha sekin sekin oqibat yo'qolib borar ekan aslida oqibat yo'qolmasligi kerak aslida shuni saqlab borish kerak ota onani ruhi aynan mana shu narsadan shod bo'lar ekan farzandlarining hamjihatligidan ittifoqidan mehribonchligidan shuning uchun erkak odam opasi va singlisi yo'lida hech dunyoni ayamas kerak ayoli ayoli farzand farzand u sizniki ammo opangiz yoki singlingiz sizning u u sizning jigaringiz ularni o'rni doim boshqa bo'ladi ularni duosini olishga harakat qilish kerak